الله الرحمن الرحيم، اللهم أنفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. انظري مبينا جيدا. في درسنا اليوم عندنا موضوع موضوعنا اليوم الابتداء بهمزة الوصل، أي يعني بالف الوصل. وصل للف بلا، وصل ولاش دي o'zida oldingi so'zga ulanib ketadigan harakati qo'yilmagan alif bilan boshlash ibtida degani boshlash degani ibtida nima degan ekan mubina boshlash boshlash ha gapingizni boshida shunaqa so'z keldida vaslali alif turibdida ya'ni harakati yo'q alif turibdi qanaqa qilib boshlaysiz nima harakat qo'yasiz butun harakatsiz vaslali aliflarni hammasini gapni boshida kelganni sizga mana bitta varroda jamlab bergan siz shularni harakatlarini bilib o'qisangiz hozir bilib olsangiz bo'ldi shu so'zlar kelib qolsa oldingizdan o'sha harakat bilan o'qib ketaverasiz uning uchun bugun biza o'qiganimizdan keyin mana shu betni borku mana shu betni hammasini ellik marta o'qishingiz kerak чtoбы harakati esingizda qolishi uchun tushundingizmi mubina Aa, i̇şte dize, 50 ok Hala, ha eshitdiz a ellik marta o'qiysiz bugungi darsni o'zi oldingilarni ham o'ttiz marta o'qiyotganingiz yo'q hali vazifalarni ham ko'pini yubormadingiz manga ko'pdi Ha, endi har kuni bitta bittadan qilsangiz ham ancha kamayardi qilmayapsiz-ku. endi xudo xohlasa mana otlar boshlandi sizda siz kanikul boshlangan bo'lsa endi bu yog'iga yaxshilab bajarasiz ho'p bo'lmasam bo'lmaydi tezroq shu kitobni tugatishingiz kerak to'g'rimi oyigiz ham aytyaptilaru qachon tugatasan qachon o'qib bo'lasan deyapti so'rayaptilarmi yo so'ramayaptilarmi oyigizlar so'ramayaptilari nimaga yo'q adizlarchi yo'q ha o'zim urushib qo'yaman ularni men sizdan so'rashmayapti ho'p qarang endi birinchi men o'qiyman keyin siz o'qiysiz ud huli u huli ha demak shunaqa so'z kelib qolsa u qo'yarkansiz boshiga udu hul bo'ladi u da hul u hul d ni qalqala qilyapmanda nemag mana buerga yozilmayapti dommani yozmoqchi bo'lyapman то telefonimni ekrani xullas domma qo'yasiz o'zizga bitta varroq bilan ruchka oli oingda mana shu ud hul deganimda de. boshiga domma qo'yishingizni yozib qo'ying uda xul keyingisi qatdan bildim buni ham вообще yo'li oson o'zi agar e'tibor bersangiz o'shabo Alif... hoda qarang honi ustida o'rtadagi harifga harfga ke... qaraysizda o'rtadagi harf bizada ha. ho to'g'rimi dal bilan lani o'rtasida qaysi harf turibdi o'rtada ho turibdi xoyimiz nimali udi xul bo'lyapti o'zi uni harakati yozib qo'yilgan nimali ekan dommali ekan demak alif ustiga ham nima qo'yar ekansiz dom qo'yarekansiz u qo'yar ekansiz maladiz udi xul bo'lar ekan tushundingizmi xul endi mana bu yerda ham yana qarang alif turibdi keyin 3 ta harf turibdi nima bo'lar ekan? Uzakur. Yo, uza emas uzamasda z z ha uzkur oson ekanmi ha malades uzkur A keyingisini ham o'zingiz ayting qarang o'rtadagi harfda nima turibdi o'rtadagi harfda nima turibdi ha demak boshiga ham nima qo'yasiz Oh. Hmm. o'shanda nima bo'ladi ushu oh. dud ushu bo'lmaydida shda sukun turibdi-ku. Nima ishin, shga ham doma qo'yib yuboryapsiz nima bo'ladi boshqatdan oh. o'qiyg ush dudud to'g'ri o'qing okay. yana o'zingizdan qo'shib yubordingiz ozgina Ush oh. dud malades ush dudi ush dudi yaxshi obudu obu du malades keyingisi uqui uqunuti uquuti yaxshi keyingisi Um, um, budu. Maladiz. yaxshi bilyapsiz keyingisi uh, um, Maladiz. akangiz shunaqa harakati yo'q aliflarni harakati qanaqa bo'lishini ham o'rganganmilar bilmayman ular grammatikaga kirmaganlar ha so'rab ko'ringchi bilmasalar ularga o'rgatib qo'yasiz Xo'p. Xo'p, keyingisi nima bo'lar bo'larkan uluku Usluk. usluk malades yaxshi endi bilib oldingiz-a? o'rtadagi eh? harfi <mali> dommali bo'lsa harakati yo' alifga ham nima qo'yar ekansiz u domma qo'yar ekansiz malades u qo'yar kansiz yaxshi endi dommadan boshqacha harakat bo'lsa-chi, unda nima qilamiz endi qaraymiz من <سؤال> امام يجب كسرها إذا بدأ بها ووقعت في فعل ثالثه غير مضموم ضمة لازمة عند أجنش يعني أش أورتا ديجي كسر كسرة لبوسة boshiga ham kasra qo'yar qo'yarkanmiz fathali yoki kasrali bo'lsa boshiga kasra qo'yamiz va undan tashqari o'sha o'rtadan keyingisi u ham keyin fe'llarni o'rganganingizda tushunib olasiz xullas hozir o'qiydigan hamma mana ma shu so'zlarigizni boshi kasra bilan boshlanadi o'qing okay. hammasi kasrali bo'ladi nega o'rtadagi harfi fathali yoki kasrali bo'lgani uchun boshi ham kasrali bo'ladi bu yerda u uh, ham bor, ku borkudom ha u uh, ham bor chunki uni qolib qolipi men man aytgundimu so'zlar qoliplarga xuddi nonni yoki pichenilarni mundoq qoliplarga solib pishirishadiku pirojniylarni har xil figurali narsalarni bu so'zni qolipi shunaqada bu so'zlar o'shanaqa qolipga tushgan o'shanaqa figuraga tushgan shuning uchun boshi kasrali bo'lishi kerak boshlayotganingizda boshlayotganingizdaho o'qing kasra kasra qo'yamiz ايه حال ح ما اسمع بجيم ايه حال ما لديس كينجيس ايه بي إيح بيت ايه ايه بيطو تكرار ايه بيطو ايه بيطو يحقمي عدي هابوسة الله تجاه إيه بيطو إيه بيطو yaxshi keyingisi hammasi ikki asrali bo'ladi dedimku ihtirat ihitazzat Mhm. inte ziru آه... ام شو مالاديس يقضوا مالاديس ا ابنو مالاديس يا ما اعملوا مالاديس Iltaqaytum. tqoyum maлades asantimutaza iltaqoytum hammasini to'g'ri o'qidingiz endi pastdagi so'zlarda ham alifida harakat yo'q ekan bularni qanaqa atiya. mana shu quyidagi so'zlarni hammasi har doim yuz foiz kasra bilan boshlanadi chunki arablardan shunaqa eshitganmiz arablar shu so'zlarni boshini har doim kasralik qilib aytishgan lekin harakat qo'yishmagan bular vaslali alif bo'lgani uchun gapni boshida kelmay gapni o'rtasida kelib qolsa o'qilmasdan yoni o'zidan oldingi so'z bilan ulanib ketadi bu so'zlar lekin gapimizni boshi shu so'zlardan boshlansa kasralik qilib o'qiysiz اقی. اصنانی کس را قوی مدید و فتح را قوی دید بودم کس را اصنانی امه. اصنانی صحیح ابنی صحیح ابنته صحیح ابنی صحیح

yaxshi ismi Maladis. ahsanti muntazam o'z aqlli qizsizda endi pastdagi so'zlarda so'zlardayam mana shu so'zlarni alifi ulanib ya'ni xuddi alif yo'qdek tasavvur qilamiz vaslali alif bularni nima qilar qilarkansiz hozir mana vazifasini o'qiymiz hamzatul vasli

Bizi hurful ma'ani degani biza o'tudiku so'zlar ismlar fe'llar va harflarga bo'linadi deb o'tudiu harflar deganlarimiz anu fi min ila anu ma'no to'liq ma'no bildirmaydigan qo'shimcha so'zlar borku me ga da dan esizda bormi harflar ana o'sha harflarni huruful ma'ani deb ham ataladi-da. shunaqa harflar kelib qolsa vaslali alifdan oldi. xuddi ularni yo'qdeka tasavvur qilib alifni yo'q deb tasavvur qilib tushirib qoldirasiz lekin yozuvda turaveradi e'tibor bermaysiz bularni yo'q deb o'ylaysiz yo'qdeka o'qiysiz qanaqa o'qiymiz hozir bularni men o'qib beraman keyin siz o'qiysiz yo'q deb yo'qdaka o'qiveramizda mana qarang va baas qanaqa o'qidim va bas xuddi alif yo'qdek o'qidim srazi vdan keyin alif bor alif bor o'zi turaveradi lekin bu shunaqa vaslali alifda uligan alifda boya aytdimu gapni o'rtasida kelib qolsa gapimizni boshida kelsa harakat qo'yamiz lekin gapni o'rtasida kelib qolsa tushib qoladi ulordi o'qimaymiz o'shaning uchun mana turibdi bu yerda yozuvda turibdi lekin o'qiganda vay bas deb o'qiysiz o'qing birinchi so'zni nima ekan

o'rtadagi harf nimalik bo'lib turibdi mana man katta qilib qo'yib beraman mana turibdi malades ahsanti mumtaza vallohi anti antizakiya malades aqlli qizsizda mani o'quvchimsizda ho'p keyingisi ibn ahsanti mumtaza keyingisi izhaba izhab izhabi أحسنتي جميل م -م. اقتحم اقتحم اقو اقتحم أحسنتي جميل كلمة تالية يحتمله. ممتازة مه. جميل صحيح أحسنتي استماع احسنتي صحيح ام يقترب يقترب اقترب يقترب يقترب جيد ام إست... استك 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 استكبر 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 نعم كلمة تالية استح استحوذ ز... أحسنتي صحيح أم است استحلف آخ قلين قد قد استخلف اح... است... است... استح فلا. يوق استخلف استخلف مالاديس كينيس است استي جميل استي اسا صحيح كلمه تاليه اس اسري يصرف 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 صاد يصرف نعم ير ير صحيح يصبر صحيح يحفر يغفر, يغفر. يا اف صحيح افتراء احسنتي افتراء احسنتي يطمس قلقله يطمس يطمس يطو يطو نعم يطوميس يعدي أحسنتي ممتازة أحسنتي اهدنا انتبهي انتبهي اتبار برين ها أحسنتي أه. اسكن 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 جميل أذكر أحسنتي أحسنتي صحيح أرقص أركض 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 نعم جيد أسلك صحيح أشدون، أحسنتي صحيح ممتازة اخرج اخرج أحسنتي أدعو أدعو جيد أعبدو جميل أقعدو قاف قلقلة أقعدو أوق أقو

barakullohufiki bu rikti buni ham ana o'zizga yuboramiz o'ziz hammasini harakatlarini to'g'ri aytdingiz ho'p yana bir bet o'qiysiz и shular uy vazifa bo'ladi inshaolloh jaid Siz ekranigizdan o'chdimi Anu harakatlar qo'yganim yo'q o'chmadimi m n o'chiryapman o'chmayapti nimagadir qotib qoldi-da, o'shanga boshqatdan ochyapman kitobn أه بليز. ونج. أها. مالاديس. جيد. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضلي مبينه أه. ahsanti istaala istaala sohih malades bugun rosa aqlli qiz bo'lyapsiz mubina mani qiynamayapsiz qandoq aqliz oshib ketibdi rostdan manshaalloh ko'zim tegmasin malades o'qing kanikul boshlandi ha kanikulda yaxshi qiz bo'lib qolarkansiz ho'p o'qivering malades istaa

Istam. yaxshi ana endi keyingi so'zlarimizda qarang oldida qo'shimchalar kelibdi qo'shimchalar kelganda nima qilamiz dedik ularni aliflarni o'qimaysiz malades ha qanaqa bo'ladi shunda xo xosbir bir. to'ppa to'g'ri keyingisi um. واخفض. ف... واخفض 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 أب... وعفو ع... عن... عنهم أه. واعفو ماس فقط فاعفو فاعفو عنهم فعفو عنهم أب... فعفو فاعت... فاعترفنا فعترف. فاعترفنا فاعترفنا يق فاع فاعترفنا فاعترفنا في فاعترفنا فقط عين يحشل ما فاعترفنا

yaxshi keyingisiqul qul nadi nani cho'zmaymiz chunki ulab ulaoryapmiz mana shu o'rtadagi ikkala alif ham yo'q deb tasavvur qiling qul nadi quluqulnadi

o'qimaysiz qulnah nani cho'zmaymiz qulnah nah bitu qulnah bitu. Nah bitu minha, minha. malades keyingisi bularda ham ba ba'zilarida alifni o'qishingiz kerak ba'zilarida o'qimaysiz qaysi aliflarni o'qiysiz hamzasi bor bo'lsa o'qishingiz sharta hamzasi bo'lsa aniq aytiladi qat'iy hamza deb ataladi hamzasi yo'q bo'lsa ulaormiz o'qimaymiz o'qing Uquim birinchi so'zni mm -hmm. vastaqim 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 hmm. keyingisi uh -huh. men o'qib beraman sal qiyinroq ekan keyin siz o'qiysiz tog'ga e'tibor bering tog' qalqala -ha. harfi sukunli bo'lib keldi

yaxshi keyingisi qanaqa o'qiladi o'ylab ko'ringchi Alif o'qiymiz alifu o'qiysiz ho'p boshi birinchi y ni o'qiysiz keyin x turibdi Yaxtofu tofu abu sorohum takror ya tofu yahtofu abusorohum jamil Kengisi. ya taziruna ilaykum takror ya taziruna ilaim ilaykumu hozir bir minut sakina sen dars qilmayg faqat telegramda hammaga yozib o'tiribsanmi tushunmadim darsingliz tldannarso'rqchi endi nima qilib o'tiribsan telegramda حيث شئتم حيث شئتم حيث شئتم يا لا لا تطيعه واسجد واقترب لا تطيعه لا تطيعه واسجد واسجد <applause> <applause>

malades endi buni ham sizga yuboraman mana shu oxirgi vazifa oldingi oldingi darslar bilan qo'shib vazifalarni hammasini imkon qadar oldingilarini birinchi qiling keyin bularni ham o'qib yuborasiz ho'p tamam طابت ليلتك هيرليتون، يسر الله لك بالنجاح والتوفيق في دراستك اقشلاريز